Prezident tadbirkorlarga uchun xush xabar aytdi. Endilikda O'zbekistonda yer va mulk ajratish haqidagi qarorlarni faqat sud bekor qilishi mumkin bo'ladi. Bu haqida Prezident Shavkat Mirziyoyev bugun 22 avgust kuni tadbirkorlar bilan ochiq muloqot davomida aytib o'tdi. Prezident tadbirkorlarning mulk huquqini himoya qilish masalasiga to'xtalib, bundan buyon yer va mulk ajratish haqidagi qarorlarni bekor qilish faqat va faqat sud tartibida amalga oshirilishini qayd etdi. Fursatdan foydalanib barcha hokimlarning e'tiborini bir masalaga qaratmoqchiman. Mulk huquqiga oid qarorni ular tomonidan bekor qilishiga yo'l qo'yilmaydi, deydi Shavkat Mirziyoyev. Ya'ni huquq beruvchi hujjatni faqat sud haqiqiy emas deb topishi mumkin bo'ladi. Shuningdek, prezident tadbirkorlarni qiynayotgan yana bir amaliyot tergov jarayonida mol-mulkini xatlab qo'yishga ham to'xtalib o'tdi. Ma'lumotlarga ko'ra, o'tgan 3 yilda tergovchilar tomonidan aniqlangan zarardan 2 barobar ko'p mol-mulk xatlangan. Endi har bir xatlovning asosli ekani sud tomonidan ko'rib chiqiladi. Qarorni faqat sud qabul qiladi. O'ylaymanki, shundagina adolat bo'ladi degan davlat rahbari.